Mehrajbek Haşimov, Otabek Umarov haqqında fikriniz. Otabek Umarov endi prezidenti kuyovu. Bugungacha hiç kim bilmagan onu. Doğru mu? Biror joyda u komsomol ham bo'lmagan, kamolot ham bo'lmagan, harbiyda ham bo'lmagan, xavfsizlikda ham bo'lmagan, hech qayerda bo'lmagan, Koreyada yurgan, mazza qilib yurgan. Ammo lekin lop etib kelib, ja katta joyga tushib qoldi. Unaqa paytda odam ja o'zini ancha yo'qotib qo'yishi hech gap emas, lekin hozir endi bilmam sog'lig'i qanaqangi nimada. Ba'zan ko'rsatib ko'rsatishyapti, ana yig'ilishda qatnashdi, mana bu yig'ilishda qatnashdi deb, lekin boshqa mamlakatda bo'lganda allaqachon hamma narsani bilardik, O'zbekistonda mana hech narsani bilmayapmiz. Endi Otabek Umarovdan ham narigisini menimcha boyliklari yana ham ko'pdir. Har holda farg'onalik kuyovlar deb ozodlik berganda har ikkalasini ham boyliklari juda allaqachon katta bo'lib ketganligini guvoh bo'ldik, faktlarni ko'rdik.